Chilakanda Harakat Kalinotian. Jasur Beg. Jasur Beg. Jasur Beg Hakima. Abdulvani Kamolov. 20-chi raqamda Isatullo Abdulhatov hamda 70-chi Asliddin Toshdemirov. 9-chi raqamda 43-chi raqamda Kim Bo-yong Ermatov. 10-chi raqamda Javohir Sofidov. 20-chi raqamda Abdurov Ermonovlar joy olgan. Jamoa bosh murabbiyi Islombek Ismoilov. Bugungi uchrashuvni quyidagi hakamlar brigadasi boshqarib boradi. Maydondagi bosh hakam Ibrohim Ismoilov. Unga qanotlarda Maksim Nikochin, Islom Nosirovlar yordam berishadi. Agiyemke jamoasini qabul qiladi.